ishonch do'koniga ketyapmiz. G'olibni tabriklash uchun. Biz ishonch do'konlarining Chirchiqdagi filiallariga keldik va navbatdagi g'olib mana shu shahardan. Ular to'y mavsumiga qilingan aksiyaning g'oliblari va ular 25 million so'm yutib olishdi. Tabriklaymiz. Marhamat. Bu prizni yutib olish uchun nima qildingizlar? İşonç dekonlardan kelib biz ayolim uchun notebook sotib olgan edik. Oshanda biz shu uyning ishtirokchisiga aylangan ekanmiz. Mana shu yutuq bizga chiqib nasib qilgan ekan. Chiqdi. Va biz İşonç dekondan telefon qilishib, haqiqatan ham shu 25 million so'mlik voucher yutib olganimizni ma'lumot berishdi. Hozir nima qilmoqchisizlar bu pulni endi? Yana bizga shu yana bitta notebook olasizlar. Yo'q, endi uy ro'zg'origa kerak bo'ladigan jihozlarni albatta İşonç dekondan. Qarang, ko'rdingizmi? Ayoliga odam e'tibor qilish kerak-da, ko'rdingizmi? Ayolingizga olib ber. O'zingizga sotib olganingizni yutolmasdingiz. Hammaga omad. Aksiya davom etyapti. Shunchaki 4 million so'mga ishonch do'konlaridan narsa xarid qiling va aksiya ishtirokchisiga aylaning. Aksiya 15-noyabrgacha davom etadi. Sizlarga rahmat. Rahmat.